Ассаламу алейкум, мақала телерадиоканалының құрматлы мұқлистары. Біз яңгі мавсумда сіздер үшін яңгі дастурны етібарыңызге хавалы қылмақшымыз. Ушбу дастур «Саулам хайот» деп номланады. Ойлаймыз ки, біздің бұ яңгі лайхамыз сіздер үшін кереклі хамда файдалы болады. Еслатып отамыз, лайхамызның даймі хамкары Чыршық шахрыдағы Меднур шифо клиникасы. Агар тайор болсаңыз, да башладык. Maqsadim sog'lom ozish. O'zimda ortiqcha vazn his qildim va Mednur klinikasi endokrinologiga murojaat qildim. Ular men bilan shug'ullanishni boshladilar. Murojaat qilganimga ko'p bo'lmadi. Endi boshlab harakat qilaman. 5 mahal ovqat, to'g'ri ovqatlanishga amal qilaman. O'zimni yengil his qilaman. Ularga murojaat qilganimdan boshlab ancha yengillik his qilaman. Oldingidek tez charchash, tez kayfiyatim buzilishi kamayibdi. Anglaganingizdek, bugungi ko'rsatuvimiz ortiqcha vazn, ya'ni semizlikka bag'ishlanadi. Bu mavzuni yoritishda bizga Mednur klinikasining endokrinolog shifokori Firuza Ergashova yaqindan yordam beradilar. Agar statistik ma'lumotlarga nazar tashlasak, dunyo miqyosida eng ko'p muammolardan biri bu semirish ekan. Umuman semirish bu nima? Umuman tana vaznining ortishi, tana yog' qatlamlari nima uchun kerak inson uchun? Nargiz opa juda ham to'g'ri aytib o'tdingiz. Hozir yakunda eng asosiy muammolardan biri bu O'zbekistonda ham semizlik hisoblanadi. Semizlik nima degan savolingizga javob bersak, semizlik bu organizmdagi yog' qavatini qo'shimcha yog' hisobiga yog' to'qimasini ko'tarish hisoblanadi. Yog' to'qimasi o'zini nima uchun bizga kerak? Yog' to'qimasi bizda normada organizmni har bitta odamni har xil holat bo'ladi, stressli holatlarimiz bo'ladi, ana shu holatdan himoya qilib beradi. Va ikkinchi sababi bu bizda steroid gormon degan tushunchamiz bor, jinsiy gormonlarni hosil bo'lishida ishtirok etadi. Demak, yog' to'qimamiz ham bizga normada kerak bo'ladi. Til tomoshabinlarga ham tushunarli bo'lishi uchun oddigina test o'tkazsak, rozimisiz? Ishtirokchilarimizdan bitta odam chaqiramiz. Qani, donoxon. Semizlikni hisoblash uchun turli xil ko'rsatkichlar mavjud. Bu bo'yni o'lchash, vazni o'lchash, tana vazni indeksini aniqlash va bundan tashqari bel aylanasini o'lchash. Bel aylanasini o'lchashda bizda ayollarimizda normada bu holat 80 santimetrgacha bo'lishi kerak. Undan oshishi esa albatta abdominal semizlikni keltirib chiqaradi. Bu joydagi semizlik hayotimiz uchun biroz xavfli. Demak, bu patsientimizda bel aylanamizni ko'rsatkichda emas, biroz kattalashgan. Rahmat sizga, Donaxon. Bel aylanamizni erkaklarda bu 94 santimetrgacha, ayollarda esa 80 santimetrgacha tashkil qiladi. Maksimum chegarani erkaklarda 102 santimetr olamiz, ayollarda esa 88 santimetrdan baland bo'lamiz. Bu ko'rsatkichdan baland bo'lsa, bir necha xil kasalliklarni o'z ichiga oladi. Semizlikni o'zi hech qachon kelmaydi. U bir qancha kasalliklarning dastasi hisoblanadi. Semizlikni, ya'ni tana vaznini ortishining kelib chiqish sabablari, omillari umuman nimalardan iborat? Nimalar sabab bo'lishi mumkin bunga? Eng ko'p sababi bu noto'g'ri ovqatlanish. Noto'g'ri ovqatlanish deganda ko'pchilik aytadi. Masalan, tungi ovqatlanish sindromi. Ko'pchilik ishdan kech qaytadi, kechki ovqatni porsiyasi baland bo'ladi va yengil hazm bo'luvchi uglevodlar va kamiga shirinlik yeb berishadi. Hamda undan tashqari juda ham ko'p uchrida stress natijasida insonlar o'zini ovqatlanishini belgilay bera olishmaydi. Qancha miqdorda ovqatlanishganini bilishmaydi. Patsientlarga ovqatlanishini nazorat qilinglar deb aytsam, bir qabulimga kelganda, "Men to'g'ri ovqatlanaman, men ko'p narsa yemayman, non yemayman" deb aytishadi. Ammo lekin nazorat qilganda, "To'g'ri yetibsiz, bundan siqildim, undan siqildim va bu narsalarning orada shirinliklarni yeb qo'yar ekanman" deb ko'pincha shikoyat qilishadi.
Va yana keyingi narsalarimizni bu kaloriyasi kuchli ovqatlar. Semizlik nima? Semizlik ovqatlanish bilan kirgan kaloriyani yetarlicha sarflamasligi. Kirayotgan kaloriyamizni, energiyamizni bizga harakatimiz uchun kerak. Ana shu harakatni kamligi ham, kam harakatlilik ham bu narsaga olib keladi. Hozir juda ham qulaylik bor, liftlarimiz bor, mashinalarda boramiz. Hozir piyoda yurish juda ham kam. Qulaylikli ko'p bo'lgani uchun biror ishimizni mashinada hal qilamiz. Shuning uchun kam harakat o'tiradigan ishimizga ham energiya sarflanmasligi uchun semizlik juda ham ko'p kelib chiqadi. Dori vositalari yordamida. Endi sal qo'polroq qilib keladigan bo'lsak, kasalliklarimiz ham bor. Endokrin kasalliklarimiz bor yoki bosh miya OPHLardan travmalardan keyingi kasalliklarimiz va dori vositalari natijasida kelib chiqqan semizliklarimiz bor. Mana rasmda kelib o'tyapti. Juda ham hozir eng ko'p darzab ahamiyatga ega bo'lgan narsalar bular yarim tayyor mahsulotlar, fast foodlarni iste'mol qilinishi. Bilasizmi, 5 yoshli, 6 yoshli bolalardan olib kelishadi, ammo lekin ularda semizlik kuzatiladi. Yarim tayyor mahsulotlar, ana shu kolbasalarning ichida kseno estrogen degan modda mavjud bo'lib, aynan o'g'il bolalarda bu ko'krakni rivojlanishi, ayollar tipidagi semizlikka olib keladi. Juda ham ko'p bunaqa patientlarimizda. Bundan tashqari, uyquni yetarli bo'lmasligi, tez-tez stressga tushish, dori vositalari, kam harakatlilik mana shu holatlar ham semizlikka sabab bo'ladi. Bu o'rinda biz semizlikni 3 tipga bo'lamiz. Android, ya'ni olma tipidagi semizlik. Bu erkaklarda juda ko'p uchraydi, shuning uchun erkakcha semirish deb aytamiz. Yoki genoid, noksimon semirishlar bo'lib, ko'pincha klimaksdan keyingi ayol holatda ayollarimiz mana shu holatda semirishadi. Yoki aralash. Ham u, ham bu formani o'ziga olgan. Ko'pincha bu patologiya endokrin kasalliklarda uchraydi. Demak, semirishni shakliga qarab ham qanday omil sabab bo'lganini bilishimiz mumkin. Juda ham to'g'ri. Eng xavflisi bizda bu yerda abdominal olma tipidagi semizlik. Ana shu guldasta mana shu semizlik hisoblanadi. Ko'rib o'tayotganingizdek, yog' to'qimasi bizda boya quyida aytib o'tganimdek, bu jinsiy gormonlarni hosil bo'lishdi va organizmni stressdan himoya qilishdi kerak. Me'yoridan ortiqcha kaloriya qabul qilinganimizni bular visceral yog' deymiz. Ichki organlarning atrofini o'rashni boshlaydi. Hali aytib o'tamiz asoratlarida. Hozir infarkt, miokard, qandli diabet juda ham ko'p uchraydi. Tana vazni indeksi degan ko'rsatkichlarimiz bor. Buni albatta shifokor huzurida biz aniqlab, shunga yarasha dori vositalari bilan yoki to'g'ri ovqatlanishi bilan oboramiz. Ortiqcha tana vazni yoki semizlik birinchi darajasi hech qanaqa dori vositasiz to'g'ri ovqatlanib, ko'proq harakat qilib, bemorlarning ozgani ancha-muncha ko'p. Bu suv muolajasi qabul qiladigan xonalarimiz. Bu yerda sirkularni dush, bu yerda dushargoh, hozir sizga aytib o'taman. Bu yerda esa vannalarimiz, marjonli vannamiz, skipidar vanna, marvaridli vannamiz, massajli vanna, yodobromli vanna hamda xvoyni vannalarimiz, maskaya vannalarimiz ham joylashgan. Bu suv muolajalari semizlikda juda ham effektli bo'ladi. Asosan suv muolajalari suv vannalari orqali biz 70-80% effekt olamiz. Demak, ushbu suvli muolajalarni kuniga necha mahal olish kerak? Bir mahal. Har kun. Hada, har kun ahvoliga qarab belgilab beriladi. Va keyingi muolajamiz bu juda ham yaxshi ko'raman, ayniqsa sportsmenlar juda ham ko'p ishlatishadi. Dush sharko. Bu yerda bosim bilan suv beriladi va semizlikka birinchi o'rniga muolajamiz mana shu dush sharkosi hisoblanadi. Juda ham effektivni. Kelgandagi patientning vesi bilan ketayotgandagi patient vesining o'rtasida 5, 6, maksimum 10 kg-gacha 10 kun ichida ijobiy o'zgarish bo'ladi. Tezroq natija oladi chunki ter osti yog' qavatini eritishga mo'ljallangan. Bosim bilan bergan dushimizni biz mahalliy qon aylanishini ham kuchaytirib beradi. Ikkinchi hamda uchinchi darajada bu yerda kasalliklarni qidirishni boshlaymiz. Hamda yomdosh ketayotgan kasalliklarni parallel ravishda davolashni boshlaymiz. Bolalarda ham semizlik juda ham ko'p uchraydi. Hozir aktual eng kerakli mavzuyimizga aylangan noto'g'ri ovqatlanish. Bolalarimizni
kichkinaligidan yoki o'smirlik paytida uni suyak qismi kattalashishni boshlaydi. Ular aksincha semiz emas, ozg'in bo'lish kerak. Ularning bo'yi o'sadi, ularning organlari shakllanadi. Shuning uchun ularda semizlik uchrashi bu eng katta fojia. Gipotireoz, qalqonsimon bez kasalliklari yoki bosh miyada butun entropni drejor gormonlarimizni kam ishlatish natijasida bolalarimizda semizlik kelib chiqadi. Keyingi eng ko'p samarali usullardan biri bu basseynimizda. Basseynimizda trenerimizni aqva aerobika qanaqa ozdirish usullari, suvda ozdirish usullarini hozir ko'rsatib beradilar. Endokrin kasalliklardan biri qalqonsimon bez xastaligi. Gipotireoz. Gipotireoz xastaligi bizi endemik zonada yashaganimiz uchun, yerimizda yo'q defitsit holat bo'lgani uchun deyarli ko'pchilikda bu buqoq bezi kasalligi uchraydi. Ana shu holatni funksiyasini kamayishi, kam darajada gormonlarni ishlab chiqarilishi bu semizlikka olib keladi. Bu qanaqa gormon? Bu energiya gormoni. Modda almashinuvini boshqaradigan gormon. Buni funksiyasi pasaysa, ana shu aytayotgan uglevod, yog', oqsillar almashinuvimiz sekinlashadi va bu yog' ko'rinishda to'planishni boshlaydi. Gipotireozni, qalqonsimon bezi kasalliklarini yana qanday bir belgilar bor? Semizlik bilan bu asosan unga patognomik belgilari bu soch to'kilishi, teri va tirnoqning sinuvchanligi, terini quruqligi, holsizligi, xotira pasayishi bilan birga namoyon bo'ladi. Agar mana shu aytib o'tgan belgilaringiz bo'lmasa, lekin semizlik yuzaga kelsa, demak bu qalqonsimon bez sababli bo'lmaydi. Oldin gormon analizlari tekshirib olinadi, gormonlar korreksiya qilinadi. Agarda bu patologiya kelib chiqsa, yana bir holatimiz bor endokrin kasalliklarimiz. Bu insulin rezistentnost deb ataladi. Nima deganim? Masalan, oshqozon osti bezida ozgina qo'polroq tushunchaga beraman, insulinoma degan narsa bor. Oshqozon osti bezida opaqalibi holat bo'ladi. U joydan insulin ko'p ishlab chiqarish boshlaydi. Normada bizda insulin qonga ajralganda qondagi qand miqdori tushib ketadi va bemorlar buni kompensatsiya qilish uchun juda ko'p ovqatlanishadi. Ana shu holatimizda yoki qandli diabet 2-tip insulin rezistentnost bor. Insulinni hujayralar ichkarisi sezmaydi. Bizda insulin eshikni taqillatadi, ochadi glyukoza bilan birga kirib ketish kerak. Ana shu taqillaganda unga eshik ochilmaydi. Mana shu holat qandli diabet 2-tip insulin rezistentlik deb ataladi. Klinikasini tuzli g'or galokamerasi. Mana ko'rayotganingizdek, bemorlarimiz bu yerda tuzli g'orni muolajalar olishyapti. Buni eng asosiy sababi bilasizmi? Ko'pchilik kasalliklarining eng asosiy mexanizmi bu tushkunlik, depressiya, tez charchash. Sezdilam asabiylashish juda ham tinchlantiradi. Markaziy nerv tizimasini tinchlantiruvchi birinchi o'rindagi xususiyati bor. Ikkinchi o'rindagi bu tuzli g'orimiz yuqori nafas yo'llari infeksiyasi. Bronxial astmalarda xurujlarimiz ancha kamayadi. Bronxitlarda juda ham foydasi katta. O'zimni buqoq bezi kasalliklariga tavsiya qilaman. Semizlik, psixogen effekti bor. Stress fonida ko'p ovqatlanib qo'yadiganimiz patsientlarimiz bor. Ana shu holatlarda yaxshi psixostimulyator. O'zingiz ham kirgan bo'lsangiz, boshqacha holatda keyin bu yerdan chiqib ketasiz. Tinchlantiruvchi muhit, yoqimli musiqalar. Patsientlarimiz maza qilib dam olishadi. Bu yerda necha daqiqa o'tirish kerak? Ko'pi bilan 45 minut. 30-45 minut atrofida o'tirishadi. Ba'zi bemorlarimiz uxlab ham qolishadi. Juda ham tinchlantiruvchi effekti bor. Yana ochlik to'qlik gormonlari bor.
Келесі бұбылан қазір бетті сізге тез ұтқыз берсе. Мана бош қазанымыз. Ош қазанымызды мана ічі бош. Ана шу бошлик халатыды, яни очлик халатыды, бош мие ярым шарларына очлик, токлик маркезлары бар. Ана шу джойге грелин деген гармон чықады дей, ингич кечек ярдамыда чықып, очлик, токлик маркезіні стимуляшына башлайды. Шунда адам егесі келады, оқатлангесі келады. Ана шу халаты бізі ош қазанге оқат берамызы. Оқатланамызы. Да? Евамызы. Шуны етішім керек еш ошылып оқатланышқан, бұ асосан семізлікін келдіріп чықарадыған сәбаплардан бірі қысапланады. Оқатланымызан едік. Ош қазанымызы, ана шу оқатланғанды, тойдым шекелі деген сигнал барады. Яны тоқылық маркезі рважланышыны башлайды. Енді, ана шу грелин модасы болды, ішіліп чықарылышыны башламайды, тоқтады. Йоқ тоқылмаларда бұнге компенсация равышты лептин деген гармонымызы чықады. Тоқылек маркезі. Яғни, бұл етамызы семіздікті қанақы нарушыне кетеді. Лептин гармоны дефицит кетеді. О тоқылек маркезінің стимуляция қыла алмайды. Шының үшін бұндай бемарлар тойгенені білмейді. Оқатланышыны бір саат давамыды ұзақ мұдда чайнап, кейін оқатланыш керек. Францияны көргеніміз семізіні? Йоқ, французлығы түшілік байды, оқат байдыны сауатыны ұзайтырып берішеді. Олар кішкенігіні порцияны өзігі тарелкаға ажыратып олып, ана шу тарелкада кәм мақдарды порцияны ұзақ чайнап, оқатланышады. Шүлі үшін французлығы семіздік болмайды. Демәк, олдыңге лардан қолген кәп бар. Оқатыны көпірақ чайнап, кейін үткенде ер. Демәк, бейжіз айтылмаген екен. Жүдейім тоғыры. Бұл яны бір нәрсамызы. Екінші нәрсамызы, мәне қазы оқатымызы бұл білен толды. Енді, ана шындан кейін бұл нәрсаны яны шырылыкілі көрінішті давам еттіріш, бұл ақвалыны яны яма ұғырлаштырады. Ашқазан толды. Ашқазаны малым бір қысымы, 250 мл қысымы өзіге оқатыны қабыл қылады. Ондан көпі ашқазан кәсәлікіні келтіріп чықарышыны башлайды. Гастритлер шыны сабапли келіп чықады. Семіздегі қам шы сабапли. Шынге ярышы ашқазан асты біз инсулин чықарады, шынге ярышы фермен чықарады. Мәне көріпсізге ені гүлдасты. Екен кечке оқаттан кейін, ұман оқат ейіштен кейін, албатты десерт қам танауыл қылышады. Бұ одат түсіге қам кіріп қолген десе? Бұ алдырдан қолген одат түсі, лекен бұ жүдайымна тұғыры. Шүйін үшін қам семіздік жүдайым көп жүрейді. Білесі мү, шу орында бейті гәп еті бұт мақчымандай, Ибн Синаның бір гәпі бар. Ертелапке нануш дейіні өзен е. Түшіліктегісіні достың білің бақан көр. Кеч құрында кесіні дүшмәлінге бер. Ана жүнгер ой қалышымызды кере. Бұ аква аэробика қонамызы басын. Мана бұ ерді фин құрық қамамы. Семіздікті жүдейім көп ярдан берадыған фин хамамымызды. Бұндан чыққаннан кейін пациентлер үстілден су қойып, яна қоген муалажаларды давам еттірішке башлашады. Кейін бұй ағымыз үшілейдіғанымыз бұл түрк хамамы. Кейінге самаралы хамамларымыздан бірі бұл түрк хамамлары. Түрк хамамы, мана бұнымызды. Бұйырда қам етеклерімізді кіріп, абдоминансымыздікті жүдекөтті нәтиже білін шығатты. Бүнге біләсім қамам өттіріштен алдыңларыны весі артықшы 115 кило деп етсе, 2-3 күннен кейін қамам, шу-су муалажалардан кейін, оларыны весі сезірлерлі өзгерш. Хата 110 кило деп шыған пациенттарымызан бұлген. 5 күн ішіді. Аралаш семізлігімізі. Бұл көпінші баш мияны ішкәрісті гипофиз дирижер гармонымыз өші отырады. Ана шу ерді боладыған осыма, гиперплазия дейміз құжараларымыз өзгерішіні башласы, о ердан адренокартикотроп деген гармон, агер осыма баш мияны ішкәрді боладыған бұсы, о ердан көп стимуляция қылынышыны башлайды де, о есі бүйрек үсті безіге келеді. Бүйрек үсті безіден бізді үшті гармон шығарады. Бірінсі алдастерон, қан басымын назарат құрушы гармон, ікінсі кортизол, стреске жауап беруші гармон, үшіншісі анашу джинси гармон, дегідір эпиандрастерон сульфат деп етамызы. Джинси гармонлы қан бүйрек үсті безіде шығады. Енді қарен, адренокортикотроп гармон баш миядан көп стимуляция қаламатты, директор приказ бұйрықның ішкерге, периферияге көп беріп отты,
Бюрек устубезден, он где мас равишься кортизол купажралище башлиде. Кортизол стресс гормон, деб это ботом, он не махалада. Депо болот турган, кандаги кант макдар, джигердаги кантна, запас боб турган, он парчала берада. Канда кант макдар, кутарлиш не башлиде. Канда кант макдар кутарлгендан кин, организм бу халатна хмая кариш не башлиде. Ва ана шо кант, ях ту комасиге, ях корнишде, тупланиш не башлиде. Шуни сабабли хам семизлик кузатылады. Намасы патогномик, намасы хафли. Бундай бейморларды семизлик анашу аралаш типті болады. Буларны юзы ойсымон болады. Кита яноқлары қызарып тұрады. Кол ойоқлары ингичке болады. Непропорционал болады. Корынны очып көрадыгон болсек, корынды пүшті раңындаги чызықлар. Яни, бізан тілімізді етамыз, стрияларны кузатамызды. Бұндан ташқары, бұларда албатты кортизол, бойы кеткен нәрсам, қант мұқдары білен боғылық, қант стероидный диабеті бетамызды, қантли диабет қан бірге өчірейді, ва қон босымы қастарыге қан бірге өчірейді. Бұндай тәлі жеке, кемендір көрсетілі албатты зүтілік білен эндокринолог консультациясыке борышыны тавсия қаршыны сұрайма. Йоки, бүйрек үсті безіні өзді. Патология көп боладыған болса, осыма көп боладыған болса, бүйрек үсті безіні езішіні башлайды дей, кортизол көп чықшыны башлайды. Бұны көп өнші оқыбаты оператив дава қысапланады. Бош миядеге опа қалыны, йоки бүйрек үсті осыманы олып ташлаш керек болады. Бізі бошыды сіз білан тез өтказдік. Қорын айланасын өлчадік. Еркеклерді бұ нәрсі 1-8 сантиметрден қатты болсы, қаренке абдоминал семіздік тест-тестеро мақдарымны шүрбе барар екен. Анашу яқ тұқымадан эстрогелі айолланы гармоны рваженішіні башылайды. Семізлік білен кәсірленген бемарларды тест-тестеро мақдары түшады. Бұ эректильный дисфункция, импотенция білен намайан болады. Тест-тестеро ішін көрамыз амы? Рұқсат берсілі, яна бір тест қыламызы. Фараз қаламызы тестостероны нормада бұген инсалады, тестостерон бұ яғын жүді күчілі ертады. Мәне Наргиз оған, мана бұ яғы тұқымасы. Образлы қылып чүндірама. Мана бұнымызы әсі еркеклерінің еркеклік халатын бақала беру үші тестостерон гармоны. Тестостерон гармонымызы мәне көргеніңіздік тестостерон яқ тұқымасыны парчылай берады. Демек, семіздегі білен кәсірленген беймаларды тестостерон мұқтары басаяды. Аксынчы, эстрогелі айолланы гармоны күчайып, рваждашты башлайды. Шын үшін бұндай беймарлар біраз инжық, көкіреклері көттелашы башлашады. Мана телетомшабилар, мутахассисимиз томонидан бугун ўзингизга жуда ҳам кўплаб маълумот олдингиз ва ўша озиш учун ҳам керакли маълумотларга эга бўлдингиз. Ҳурматли томошабинлар, агарда сиз мана шу мавзуга қизиқсангиз, кейинги дастуримизга ҳам албатта томоша қилишингизни тавсия қиламан. Бу борада бизга Меднов клиникаси шифокори Фироза Ергашева яқиндан ёрдам берадилар. Сизга ҳам ташаккур билдириб қоламиз. Сау бўлинг. Ишларингизда омад. Doimo yor bo'lsin. Sağ ol. Rahmat.